Assalamu alaikum vatandaşlar. Yaxşımısınlar? Allah sizlarni har jihatdan qo'llashini sizlarga madad bersin vatandaşlar. Mening torbitim yoki internet echildi tuniga 17. Atdiganda ikki parchalik so'zlay deb chiqib so'z desam, o shtat almashganda YouTube yollash tartibida o'zgarish bo'lamdi, qanday qamlashtiramdim. Hozir yana sizlarga sinaq tariqasida bir parcha leksiya so'zlab boqaman. Bu leksiyani yollayman, andan keyin andin tajribadan o'tsa, ertadan boshlab davomli sizlar bilan birga vatandoshlar. Bugungi mavzu, leksiyamizning mavzusi bundaq. Hinda garoya tuyuqsizda gumron bo'ldi. Jungo iqtisodining oldingi melodiyasi bo'lib qolamdi. Mavzuda xabar 9-oyning 17-kuni Vanvet orbitida e'lon qilindi. Abdure Changji. Buningda Salburan Beijing Tianmen maydoniga bir qora g'oz uchib keldi. Bu qora g'oz yana qayta uchib ketmadi. Tianmen maydonida lag'aylab yurdi. Ba'zilar mundaq deyishdi. Beijingning avorchiligi yetib keldi. Chunki qora g'oz voqeasi kishilar faraz qila olmaydigan odatdan tashqari voqea deb tasvirlashdi. Davomliqligidek zanjirsimon aksi ta'sir paydo qiladigan, og'dirish xarakterlik unum hosil qiladigan voqealarni qora g'oz voqeasi paydo qiladi. Xi Jinping qora g'ozning kelishidan qo'rqib turadi. Bir qancha qatam ochilgan yig'inlarda amaldorlarni ogohlantirib, Jungo nurg'un voqealar yuz beradigan bir mezgilga kirib keldi. Qora g'oz voqeasining yuz berishidan saqlanishimiz kerak degan edi Rais Xi Jinping. Sov-sovning gapini qilsang, sov-sov o'zi yetib kelibdi. Bu Jungo Xitoy tilida bir turoqliq ibora ekan vatandosh. Shundoq emasmi? Qora g'oz allaqachon Jungo jamiyatiga yetib keldi. 9-oyning 14-kuni Jungo Hinda guruhi Shangang yana Hong Kong savdo bozorida uqtirish e'lon qilib, Hinda guruhi 6, 7, 8-oyda mulozamat to'xtami bo'yicha sotilish sommasi ayrim holda pul hisobida, xalq puli hisobida 716 milliard 300 million yuan, 437 milliard 800 million yuan, 380 milliard 800 million yuan bo'ldi deb e'lon qilgan edi. Demak, 3 oy ichida uda sotilish normasi tushib ketdi. Uy imoratning sotilish normasi tushib ketdi. 9-oyda aslida Jungoda uy-mulk tijorati sohasida savdo va sotish darajasi yuqori bo'lishi kerak edi. Lekin shirkatning 9-oyda sotish darajasi, uy imorat mulkini sotish darajasi zo'r darajada tushib ketdi. Uqtirishda yana mundaq oshkorlandi. Hinda guruhi mudiriyati boshqa shirkatlarning moliya maslahatchilaridan navbatda savdo tijoratning oqmayotganligini muhokama qilishni talab qildi. Birlikda muhokama qilishni talab qildi. Hinda shirkati, ya'ni Hinda guruhi 2 hafta burun e'lon qilgan uqtirishida 2021-yilning oldingi yerimidagi moliya dokladida bu shirkatning qarzi, Hinda guruhining qarzi 1 trillion 966 milliard 500 yuan yoki 500 million
xalq puli, kechiringlar, 500 million xalq puli deyilgan edi. Xinda guruhi moliya ahvolining yomonlashib ketganligini e'tirof qilgan edi. Bu ahvol bu şirketning paychak bahosini 14-kuni 12% tushib ketishga elib keldi. O'tgan bir yil ichida Xinda guruhining paychak bahosi 80% tushib ketdi. Demek bir yil ichida Xinda guruhining paychak bahosi 80% tushib ketgan bo'lsa, undaqda qanday qildi vatandosh? Bugunlardan Xinda guruhining gumron bo'lishidan hargiz ajablanib ketmaysiz vatandoshim. Davomini Alloh xolisa atki leksiyalarimizda anglaysiz vatandosh.